Qani oxir chopilyapmiz do'stlar, oxir. Bugungi to'yimizning oxirgi marosimlari. Sayg'iston Sherboy Boysunning motori bilan g'ayrat bilan oxiridan oldingi marosimlarga 9lik sonimga tashlab omon bo'lsin, tona bilan boshlanadigan 9lik sonimga Bekzod ko'tar endi. Mana gapni shu do'stlar, mehmonlardan 200 ming so'm qo'shildi Komil akamizning nomidan. Chopmay turinglar yigitlar. Chopmay turinglar, ottirib ketsin. Chopmay turinglar, chopmanglar ey yigitlar, sunnatillah. Chopmay tur, ottirib ketsin. Polvonlar chopmay turinglar. Haydamay tur Sherzod. Mana ottirib ketsin yigitlar. Unisi ham tursin, to'xtab tur. Qaysi polvon qaysi otbozga nasib. Qani, qani, qani. Qo'shingiz ostida deysiz. Qani, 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 oxir.